Hamma xonadonda ertalab bomdoddan keyin Yasin o'qilishi kerak, hamma xonadonda shomdan keyin voqea o'qilishi kerak. Domla kelib o'qib bermas kerak, o'zingizni ayolingiz, o'zingizni qizingiz, vaqtingiz bo'lsa o'zingiz o'qishingiz kerak. Shuning uchun jon kuydiryapmiz, azizlar, hammamiz qori bo'laylik, hammamiz olim bo'laylik deb. Hozir bitta domla imom kelib uyingizga Qur'on o'qib berib, 5 yil kelmasa, 5 yil uyimizda Qur'on o'qilmayapti. Bu hayotda ihson qildik, domla kelib Yosinda o'qib, Allohu akbar chiqib ketyapti. Shu bilan keyingi yilga ihson qilsangiz, azizlar, 1 yildan keyin o'qilyapti Qur'on. Bu uyda qana baraka bo'ladi? 1 yilda bir o'qilgan uyda qana baraka bo'ladi? Ha, keyin bitta kelinlar urushadi, ikkita ovsin bir-biri bilan urushadi. Qayna bilan keyin baraka yo'q-da uyda. Qur'on o'qilmasa, namoz o'qilmasa, shayton bosib ketganda uyda. Qachon Qur'on o'qilsa, zikr bo'lsa, keyin farishta kiradi. Farishta kelsa, keyin baraka bo'ladi. Farishta bor joyda keyin hamma bir-biri bilan ittifoq, chiroyli munosabatda bo'lib, chiroyli ketaveradi hayot. Nimaga uyimizdan haligi janjal chiqyapti? Nimaga haligi kelin bilan qayna chiqisholmay qolyapti? O'sha uyda farishta yo'q.